Bunyodbek hormaganda. Qanaqa model endi aka bu? Bu aka, xo'p, sifati yaxshi, arzon modellarimizdan bu. Har doimgidek chekilar ochiladi, bunaqa fantalargacha qo'yib qo'ygan. Reklama bo'lib qolmasin bu. Zo'ru, ha? Chekilari Yaxshi aka. Knopka bo'lgan, bemalol. Xizmat yaxshi. Moshin materialda ishlangan, kalla tomonlari ham. Yaxshi. Shkaflari 3 ga bo'linadi aka. Olti xona qilib qo'yibsizlar, ha? Ha. Buni kupeli varianti ham bor aka. Pulida farqi yo'q. Puli bir xil bo'laveradi. Xohlasanglar kupeligi, xohlasanglar bunaqa. O'rta polka. Uchga bo'linadi, 2.40 lik, ha? Ha, 2.40 lik. Uzun kiyimlar ayirgan aka. Yaxshi. Xizmati yaxshi, xudo xohlasa. Bu yo'l kronkalar ishlatilgan tumbalariga. Trimolar ham светильник largacha bor. O'chib yonadi. Trimolar. Спальник ham aka, u tepasida. Mana. Matraslar ortoped, ha? Ikki tomonlama, bir tomonlama. Matras aka bir tomonlama, ikki tomonlama desa ikki tomonlamaligini qo'yib beramiz. Bu ham sondali, Sondalari yarim bor. sondali. Yaxshi. Buni aka Puli nechi pul endi? 7 million 300 dan demaymiz. 7 million so'm demaymiz. Bu. 6 million 6 million 700 ming so'm qilib beramiz aka. Dastlabki установка. Shuni 6,5 qiling. 6,5 ga ozob bo'ladi. Xudo xohlasa. Bo'lib qoladi u ham, ha? Yaqinroqqa bo'lsa qilib beraveramiz. Vodiy Bo'laveradi. bo'ylab 67 ga xudo xohlasa Xudo olib borib beraveramiz. Telefon qilishadi. Telefon qilaverasizlar videolar nomer.